Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Malla kafeni ochilish haqida fikringiz? Fikrimni 3 oy kutib ezilib ketdim, endi bag'i shoxda yashadim. Assalomu alaykum. Aka, Malla kafeni ochilish haqida fikringiz? A'lo. A'lo? Qaysi a'lo? Fikrim a'lo. Fikringiz a'lo. Sizni beyda vazifangiz nima? Orolchilik. Orolchilik gap bo'lishi mumkinmi? To'ka boqqara bering. Malla kafeni ochilish haqida fikringizga aytib bering. O'ylayapman-da, kelmay qolyapti hozir. Oka, biluvganman-siz? Mashinlar nomlaridan yana bera olasizmi? Nima deb beraman? Malla kafeni haqida o'tirishda fikrlar. Bu bola Bularning fikrlari nima? Bu bola fikrimi? Oka, kecha keldim kafega. Ya, Malla kafeda vazifalari nima? Mana barga qarayman. Mash barga qaraylik. Mash barda choy mashq ishlarlar. Okan vazifalari nima mana oka? Oka. Mana qora o'yinlar. Haqiqat yo'q bu dunyoda. Yo'q, haqiqat yo'q. Izlamang, qidirmang. Yo'lda ish ko'rsatmalarni qilib, maqburiy mehmon kelib to'g'ri qilgan. Qora o'l bilan u borcha o'zbekcha bo'lib-ku. Oilangiz qancha o'ladi? Oilaymi? Kunba, qorinba. Endi uka Malla kafe ochilish haqida fikringiz. Yaxshimi? Sizni beyda vazifangiz nima? Hech narsa yo'q. Hech narsa. Mana endi mehmon bo'lib ketish. Gap bo'lishi mumkin. Men qara, siz fikringiz. O'zim yupti. Fikringiz nima? Yaxshi. Ha, bu yaxshi xolosmi? Ochkidagi bir juda g'alati ko'rinar ekan ko'zda. Hali qand quntularni cho'ntaq qilmang-a.